Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar va Kunzamon kanalining obunachilari. Sizlarga bugun muhim yangiliklarni e'lon qilamiz. Kanalimizda yangilardan bo'lsangiz, videolarimizga like bosib obuna bo'ling va eng yangi xabarlarimizni birinchilardan bo'lib kuzatib borasiz. Marhamat, yangiliklarimiz bilan tanishing. Bugun Rossiyada o'zbeklar dahshatli avariyaga uchradi. Odamlar yerda sachralib yotibdi. Fuqarolar kim ekanliklari hozircha noma'lum. Bu videoni yaqinlarga uzatib qo'yamiz, zora tanishlariga yetib borsa. Sulh tugadi. Isroil armiyasi G'azoda qon to'kishda davom etmoqda. Isroil armiyasi G'azo sektorida harbiy harakatlar qayta boshlanganini rasman e'lon qildi. Isroil qurolli kuchlari Idlib Hamasni janglarda va Isroil hududini o'qqa tutishda gumanitar pauza shartlarini buzganlikda aybladi. Isroil qurolli kuchlari G'azo sektorida Hamas terror tashkilotiga qarshi jangovar harakatlarni qayta boshladi, deyiladi xabarda. Afxabariga ko'ra, isroilliklar G'azo sektoriga havo hujumlari uyushtirgan.